Assalomu alaykum do'stlar. Kinolar hakanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun Anchadra, ya'ni xaritada yo'q maskan kinosi haqida gaplashamiz. Ushbu kino jangari sarguzashtga asoslangan bo'lib, videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Do'stlar, kanalimiz rivojlanishi uchun like tugmasini bosishni unutmang. Film Nathan Drake'ni samolyot borti tashqarisida xushiga kelishi bilan boshlanadi. U maxsus samolyotdan tashlanishi uchun tayyorlangan yukda osilib qoladi. Endi Nathan bir amallab yukdan yukka sakrab samolyotga chiqqanida uni mashina urib ketadi. Shu lahzada 15 yil ortga Boston shahrida paydo bo'lib qoladi. Bunda Nathan akasi Sam bilan muzeyga o'g'irlik uchun kelishadi. Ular dunyodagi eng birinchi tuzilgan yer xaritasini olmoqchi edilar, lekin muzeyda qo'riqlash xizmatidagi xodimlar ularni ushlab olishadi. Nathan va Sam bolalar uyda yashar edi. Shuning uchun politsiya ularni o'sha yerga olib borib, bolalarga qarovchi ayolga: "Sizni hurmatingiz borligi uchun bularni mahkamaga olib bormayapman." Lekin mana shu oyning o'zida 3-chi marotaba qo'lga tushishi deydi. Oradan bir necha yillar o'tib, hozirgi kunga keladi. Nathan New York shahriga ko'chib o'tib, kechasi barda ishlar edi. U barda ishlab boy mijozlarni tunardi. Bu qilgan ishini Victor Sullivan ko'rib qoladi va Nathanga bildirmagan holda qizning brasletini olib, o'rniga vizitkasini solib qo'yadi. Nathanga esa hamkorlikda ish taklif qiladi. Nathan esa "Siz hamkorlaringizni barma-bar topib yurasizmi?" deb rad javobini beradi. Sally ketganidan keyin Nathan brasletni olganini bilib qoladi va Sallyning uyiga borib, uyga kirganida ko'zi xaritaga tushib qoladi. Bu o'sha yoshligida akasi bilan o'g'irlikka tushgan xarita edi. Shu payt Sally paydo bo'lib qoladi. "Nathan meni kutmaganmidingiz?" desa, "Yo'q, nega ekan? Senga ichimlik ham quyib qo'ydim," deydi. Nathan undan brasletni qaytarib berishini so'raydi. Sally unga "Birinchi tortmada turibdi, olishing mumkin," deb javob beradi. Sally Nathandan "Nega birinchi bo'lib ko'zing xaritaga tushdi?" deb so'raydi. Nathan esa "Men haqiqiy bo'lsa kerak deb o'ylagandim," deganda Sally "Xarita rostdan ham haqiqiysi," deydi. Nathan ajablanib, "Bu xaritada xazinaga yashirin yo'l ko'rsatilgan," deganda Sally esa "Xo'sh, menga shu xazinani topishga yordam berasanmi? Akang Sam seni rosa maqtagan edi," deydi. Nathan "Akam Samni taniysizmi?" desa, "Albatta. Akang bilan biz judayam yaqin do'st edik. 2 yil oldin biz Sam bilan Ispaniyada xazinaga yo'l ko'rsatuvchi jurnalni qo'lga kiritayotganimizda akangni o'sha yerda yo'qotib qo'yganman," deb aytadi. Sally Nathanga "Sam senga aloqaga chiqmadimi?" deb so'raydi. Nathan "Yo'q," deb u yerdan ketadi. Nathan uyga kelib, oldinlari Sam jo'natgan xatlarni o'qib, birga tushgan rasmlarni tomosha qilib, Sallyning taklifiga rozi bo'ladi. Ertasi kuni Sally Nathan bilan birga auksion o'tkaziladigan joyga kelib, "Mana shu yerdagi kalitni o'g'irlashimiz kerak," deydi. Nathan esa "Bu kalitni o'g'irlashimiz bilan foydasi yo'q. Nimagaki, xazinani yashirgan kema kapitanida kalit 2 ta bo'lgan. Buni tarix kitoblarida o'qiganman," deydi. Sally esa "Seni yoshliging bo'lganmi o'zi? Yoki kitob o'qib o'tkizganmisan?" deydi. Nathanga "2-chi kalit menda," deb aytadi. Sally Nathanga "Seni vazifang men aytgan vaqtda Svenni o'chirsang bo'ldi. Qolgan ishni o'zim qilaman," deydi. Nathan "Qanday qilib o'chiraman Svenni?" desa, "Bilmadim. Uyog'i seni muammoing. O'zing hal qil," deydi va tayyorgarlikni boshlaydi. Ular kalitni o'g'irlagani kelishdi, lekin kalitni auksionda sotib olgani Santiago Mancada ham kelgan edi. Mancadalar oilasidan. Ular ham anchadan beri bu xazinani qidirishardi. Mancada oldin Sally bilan ishlagan hamkasbi Jo Bredokni yollagan edi. Bredok Sally va Nathanni ko'rib qoladi va o'z odamlariga Nathanni ko'zdan qochirmasligini tayinlaydi. Nathan xavfsizlik xonasiga kirib, endi svetni o'chiraman deganida Jo Bredokning odamlari kelib qoladi va Nathanga xalaqit qila boshlaydi. Bu paytda Sally vaqtdan yutish maqsadida auksionda Mancada bilan savdolashib turadi. Shunda Sally Nathanga nima qilib bo'lsa ham ommani e'tiborini chalg'it deganda Nathan auksion bo'lib turgan zalni qandillariga o'zini otadi va auksiondagi qimmatbaho narsalarni xavfsiz joyga olib borish maqsadida u yerdan olib keta boshlashadi. Sally vaqtdan unumli foydalanib, o'sha yerning ishchi formasiga tezda kiyinib oladi va kalitni olib ko'zdan g'oyib bo'ladi. Nathan ham u yerdan bir amallab qochib ketadi. Sally va Nathan kalitni qo'lga kiritgach, Ispaniya, Barselonaga yo'l olishadi va o'sha yerda Xloya Fraser bilan uchrashishadi. Chunki 2-chi kalit Xloyada edi.
Sally, Nathan'ga men senga deyarli ikkinchi kalit menda degandim. Aslida esa Xloya'da deb javob beradi. Xloya esa bu bola kim deb so'raydi va ularni chalg'itib Nathan'dan kalitni olib qochib ketadi. Buni bilib qolgan Sally va Nathan Xloya'ni ortidan yugurishadi va yetib borib, "Sen baribir xazinani bizning yordamimizsiz topa olmaysan. Xazina sen o'ylagan joyda emas" dedi. Shundan so'ng Xloya ular bilan ishlashga rozi bo'ladi. Nathan jurnalni o'rganib chiqib, ularni bir cherkovga olib keladi va xazinaga yo'l mana shu yerda deydi. Xloya cherkovni ziyorat qilish uchun kelishib chiqadi. Ular ertasi kuni cherkovga kirib, yashirin yo'lni qidira boshlaydi va yer ostiga boruvchi bir yo'lakni topishadi. Nathan jurnalda "Biringiz pastdan, biringiz tepadan boring" deb yozilgan deydi. Shunda Sally "Men tepadan boraman. Faqat sizlarni qayerdaligingizni qayerdan bilaman" deganda Nathan smartfoniga maxsus navigator o'rnatib beradi va "Shu navigator bo'yicha borasan" deydi. Xloya va Nathan pastdan borishadi. Sally esa yuqoriga ketadi. Ular bir amallab xazinani topdik deb o'ylashadi, lekin ular faqatgina tuz to'ldirilgan xumdonlarni topishgan edi xolos. Xloya va Nathan xumdonlarni sindirishganda ularni ichidan yana bir xaritani topishadi. Xloya Nathanga "Seni akang sen o'lgan. Buni senga Sally aytmadimi?" deb Nathanni xushsizlantirib xarita bilan qochib ketadi. Nathan o'ziga kelganda Sallyni ko'radi va akasi haqida so'raydi. Sally esa "Akang rostdan ham o'lgan. Biz akang bilan jurnalni olib ketayotganimizda Jo Bradek odamlari kelib bizni o'qqa tutgan va akang o'sha yerda jon bergan. Men bir amallab qochib qolishga muvaffaq bo'lganman" deydi. Shunda Nathan "Men senga nimaga kerak bo'ldim" deganda "Akang senga juda ko'p xat yuborardi. Sen haqingda menga ko'p gapirardi. Balkim sen qandaydir yashirin so'zlarni yoki shunga o'xshagan narsani bilarsan deb o'ylagandim" deydi. Nathan esa "Yo'q Sally, adashding. Men hech nimani bilmayman va men o'yindan chiqaman" deb u yerdan ketib qoladi. Mehmonxonada Nathan akasidan kelgan xatlarni o'qib o'tirganda Sally oldiga kelib, "Xarita Mankadalarda ekan. Xloya Mankadalar oilasiga ishlar ekan" deb aytadi. Nathan "Men akam boshlagan ishni tugataman va yo'limiz ayriladi" deydi. Ular Mankadalar qarorgohiga borishadi. Borishganida yuk samolyotiga xazinani topish uchun kerakli yuklar yuklangan edi. Ular Filippin orollariga yo'l olishayotgandi. Shunda Sally va Nathan yashirin holda samolyotga chiqib olishadi. Samolyotda Jo Bredok odamlari bilan kelishib, Mankadani o'ldirishadi. Xazinani o'zlari qo'lga kiritish maqsadida va u yerdan Xloya qochib ketib samolyotda yashirinib oladi. Ular qizni qidirayotganda Nathan yuklardan birini parashyutini ochib yuboradi va yuklar samolyot borti tashqarisiga osilib qoladi. Sally parashyutni olib qochib qolishga ulguradi. Yuklar chiqib ketayotganda Nathanning oyog'iga ilashib qoladi va Nathan ham samolyot borti tashqarisiga chiqib ketadi. Biz siz bilan filmni boshida bo'lgan hodisaga qaytamiz. Nathanni mashinada Xloya urib yuborgan edi. Nathan Xloya bilan osmonda bir yukni oldiga uchib borib, undagi parashyutni ochadi va dengizga ortiqcha shikastlarsiz tushib olishadi. Ular Filippindagi dam olish maskani yaqiniga tushgan edi. Nathan bilan Xloya bir mehmonxonaga kirib, o'sha yerning o'zida tuni bilan Xloya bilan xaritadagi sirli yozuvlarni qidirishadi, xazinani aniq joylashuvini topish uchun. Xloya uxlayotgan paytda Nathan akasi yuborgan xatdagi yashirin yozuvni topishga muvaffaq bo'ladi va xazinani aniq joylashuvini topgan edi. Buni Xloyaga aytmoqchi bo'lganda bir marta aldab ketgani esiga tushib qoladi va Xloyaga noto'g'ri koordinatalarni yozib qoldiradi va tongda Nathan kutganidek yana Xloya bir o'zi ketib qolgan edi. Nathan xazinani qidirayotganda Jo Bredok uni ko'rib qoladi va ortidan borishadi. Nathan xazinalarni topadi va shu zahoti Sally ham uning ortidan keladi. Chunki Nathan o'rnatib bergan navigator har doim Nathan qayerdaligini ko'rsatib turgan edi. Ular kemadaligida Jo Bredok ham o'z odamlari bilan kelib qoladi va Nathan Sally bilan kemada yashirinib oladi. Jo Bredok odamlari bilan kemani butunligicha ko'tarib ketishadi. Kemalarni vertolyotda havoga ko'targach, Sally Nathan bilan odamlarni kema bortidan uloqtirib yuborib, boshqaruvni qo'lga oladi. Buni ko'rib qolgan Jo Bredok ularni ortidan uchishadi. Uzoq qochishlardan so'ng Nathan Bredokni kemasini eski zambarak bilan urib tushiradi va Bredok Sally va Nathan turgan kemaga chiqib olishga muvaffaq bo'ladi. Bredok kemadagi yelkanni tushirib yuboradi. Vertolyot kemani ko'tarishga juda ham qiynaladi. Buni bilgan Nathan Sally turgan vertolyotga chiqib olishga harakat qiladi, lekin Bredok bunga xalaqit beradi. Sally shunda
Nathan'ni ushlab qoladi. Brodik esa kema bilan suvga g'arq bo'ladi. Nathan Sally'ga "Oltinlarni dengiz ostidan olamizmi?" deganda Sally unga "Ulgurmaymiz. Bu endi Filippinning xususiy mulki. Ana qara, Filippinda dengiz kuchi kelyapti" deb u yerdan uchib ketishadi. Do'stlar, agarda video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Do'stlaringizga ham ulashishni esdan chiqmasin. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sizlar bilan Sanjarbek Qurbonov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.